12-13 avgust günleri Özbekistan kattalar ortasında Özbekistan Kubogi müsabakası bo'lib o'tdi. Ushbu müsabakada men 64 kilogram vazn toifasida qatnashib, dast ko'tarishda 88 kilogram, siltab ko'tarishda 105 kilogram tashni o'zimga bo'ysundirib, birinchi o'rinni egalladim. Men nafaqat 64 kilogram vaznda, 71 kilogram vazn toifasidagi qizlarni ham qizlardan ham ustun chiqib, u 71 kilogram vazn toifasida ham lider hisoblandim. Ben bu medalimni 1 oktyabr o'qituvchilar, o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlayman. Men onam ham o'qituvchi, barcha o'qituvchi va murabbiylarni 1 oktyabr bilan muborakbod etaman. Men bu medalimni olishda barcha menga yordam bergan, meni qo'llab-quvvatlagan insonlarga katta minnatdorchilik bildiraman. Yoshlar agentligi, Sangar mahallasi menga juda ham yordam berishdi, qo'llab-quvvatlashdi. Ayniqsa hokimimiz Temur Davlet menga bildirgan ishonchi menga juda ham kuch bo'ldi va shu bilan men musobaqaga chiqdim. Birinchi o'rinni olganimda menga bildirgan hamma barcha insonlarni menga bildirgan ishonchlari juda ham menga qo'l keldi, dalda bo'ldi desam bolag'a bo'lmaydi.